Bizi tadqiqotida o'qish savodxonligi. Insoniyat o'z faoliyati bilan atrof muhitga katta ta'sir ko'rsatib kelmoqda. Sanoatning rivojlanishi, ishlab chiqarishning kengayishi va uning oqibatida odamlarning turmush sharoiti yaxshilanishi. Bu albatta juda quvonarli holat, ammo zavod va fabrikalardan chiqayotgan zararli gazlar atmosferaga salbiy ta'sir o'tkazadi va ko'pgina holatlarda ortga qaytarib bo'lmaydigan oqibatlarga olib keladi. Bugun sizlar bilan insonning tabiatga yetkazayotgan ta'siri qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligi haqidagi matn bilan tanishamiz va matn yuzasidan berilgan topshiriqlarni bajarish orqali bunday muammolarni birgalikda hal etish yo'llarini izlaymiz. Murakkab vaziyatlarni to'g'ri baholay olish ko'nikmasini tekshiramiz. Dengiz sathining ko'tarilishi atmosferadagi karbonat angidrid gazi darajasining ortishi natijasida global nazorat ko'tariladi. Bu esa butun dunyo bo'ylab dengiz sathining ko'tarilishiga olib keladi. Bundan ayniqsa sohilli uncha baland bo'lmagan orollar va qirg'oq mintaqalari zarar ko'radi. Ko'pchilik olimlarning fikricha, dengizlarning sathi 100 yillar davomida ko'tarilib boraveradi. Izoh: keyingi bo'limlarda misol tariqasidagi bir mamlakatdagi iqlim o'zgarishi va dengiz sathining ko'tarilishi haqida so'z yuritiladi. Travina, yo'qolgan jannat hujjatli filmida 20 mingga yaqin aholisi bor pasttekislardan iborat 12 orolchalardan tashkil topgan Travina orolida dengiz sathining ko'tarilishi ta'sirlari haqida hikoya qilinadi. Turizm, baliqchilik va qishloq xo'jaligi bu orolning yetakchi tarmoqlari sanaladi. So'nggi 10 yillikda bu yerdagi dengiz sathining ko'tarilishi yuzlab mahalliy aholining balandroq hududlarga ko'chib o'tishiga sabab bo'ldi. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, agar dunyo bo'ylab karbonat angidrid chiqindilari keskin kamaytirilsa, 2075-yilgacha Travinaning katta qismi suv ostida qoladi. Endi matn yuzasidan berilgan savollar bilan tanishamiz. Birinchi savol: film ijodkorlarining fikricha, bu hujjatli filmning maqsadi global haroratning oshishi insonlar hayotiga ta'sir qilishi, bu esa jiddiy tahdid bo'lishi mumkinligini tomoshabinlarga ko'rsatishdir. Shu maqsadni hisobga olgan film ijodkorlari aynan Travina oroliga e'tibor qaratish haqida qaror qabul qildi. Bu qaror quyidagi ko'rsatilgan sabablarni qanchalik darajada asoslaydi? Har bir sabab uchun ha yoki yo'q javobini belgilang. Aynan Travina oroliga e'tiborni qaratish bilan global haroratning oshishi jiddiy tahdid bo'lishiga tomoshabinlarni ishontira olishi mumkinmi? Travinalik odamlarni biladigan tomoshabinlar bu hujjatli filmning maqsadini yaxshi anglashadi. Iqlim o'zgarishi Travina aholisiga aniq ta'sirini yaqqol ko'rsatadi. Bu ta'sirni hujjatlashtirish mumkin. Travinada dengiz sathining ko'tarilishi misolida dunyoning boshqa joylarida bo'ladigan ehtimoliy ta'sir ko'rsatib berilgan. Travina hukumati o'z fuqarolari karbonat angidrid chiqindilari bo'yicha hamma narsani bilishni istaydi. Bu savolga javob berishdan oldin biz albatta film rejissyorining maqsadini anglashimiz va har bir fikr odamlarni fikrini qay darajada Travina muammosiga qarata olishni ilg'ay olishimiz lozim. Birinchi fikr va oxirgi fikrda Travinani yaxshi biladigan bir guruh odamlar haqidagi fikr qamrab olingan va bu rejissyorning maqsadini anglata olmaydi. Ikkinchi va uchinchi fikrlar esa rejissyorning maqsadini qo'llab turganiga e'tibor qaratgan bo'lsangiz kerak. Bundan kelib chiqib, biz yo'q, ha, ha, yo'q javoblarni tanlasak, javobimiz to'liq qabul qilinadi. Ikkinchi savol: Travina aholisi ko'proq bo'lgan orolchalarda dengizdan himoya devorini qurishga o'xshash bir nechta loyihalar ko'rib chiqilmoqda. Ushbu loyihalar qimmatga tushadi va mamlakat bunday mablag'larni o'zi topa olmaydi. Iqlim o'zgarishi bo'yicha tashkilotlarning takliflaridan biri Travinadagi loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha mamlakatlarning xalqaro hamkorlik tashkilotini tuzish edi. Biroq bu g'oya xalqaro matbuotda turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Quyidagi jadvalda keltirilgan dalillar ushbu taklifni yo'qlaydimi yoki unga qarshimi? Har bir xulosa uchun tarafdor yoki qarshi javobini belgilang. Bu xulosa Travinadagi loyihalarni xalqaro miqyosda moliyalashtirishni yo'qlaydimi yoki unga qarshimi?
Bu favqulodda holat va unda Travinadagi odamlar hayotiga tahdid haqida gap ketmoqda. Boshqa mamlakatlar ham o'z loyihalari uchun shunday yordam olishni xohlaydi. Xalqaro jamiyat iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish bo'yicha yirik loyihalarga e'tibor qaratishi zarur. Travinani saqlab qolish deyarli imkonsiz. Shu sababli bunday mablag'lar faqat vaqtinchalik ta'sirga ega bo'ladi. Iqlim o'zgarishi global muammo bo'lib, Travina tajribasi boshqa mamlakatlarga yordam berishi mumkin. Bu savol bizdan chuqur mulohazalarni talab etadi. Berilgan fikrlarni diqqat bilan ko'rsangiz, ularning orasidan ushbu xulosani yoqlayotganlari va qoralayotganlarni ajratib olish mumkin. Buning uchun sizdan murakkab vaziyatlarni baholay olish ko'nikmasi talab etiladi. Javob varianti sifatida ha, yo'q, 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 ha javoblarni tanlaganingizga ishonaman. 3-chi savol. Travinadagi kabi holatlarda fuqarolar iqlim qochqinlari bo'lishga majbur bo'lishlari mumkin. Iqlim qochqinlari bu ekologik ofatlar tufayli o'z ellari yoki mamlakatlarini tark etishga majbur bo'lgan kishilardir. Iqlim qochqinlari yangi joyga ko'chib o'tishda qanday muammolarga duch kelishlari mumkin? Siz bu savollarga javob berish uchun unga bir necha rakursdan yondashishingiz mumkin. Ya'ni, muammoga qochqinlar duch keladigan moliyaviy qiyinchiliklar yoki til bilmaslik qiyinchiliklari yoki yangi joyga moslashuv qiyinchiliklari nuqtai nazardan yondashish mumkin. Asosiysi, o'z fikringizni to'liq tushuntirib bera olishingiz va uni asoslay olishingizdir. Aziz o'quvchim, bugun sizlar bilan bitta muammoga bag'ishlangan matn va u yuzasidan berilgan topshiriqlarni ko'rib chiqdik. Savollar orqali biz qiyin vaziyatlarni to'g'ri baholay olish ko'nikmasini tekshirdik. Ilm shunday boylikki, o'z egasini hech qachon tark etmaydi. Shunday ekan, bu boylikka ega bo'ling va uning yordamida yuqori marralarni zabt eting. Omon bo'ling.